Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Essalatu vesselamu ala nabiyina Muhammad. Essalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hurmatli kanal abunachilari, sizlar bilan birgalikda axloq hessalarini va ularning grammatik tahlili hamda tarjimasi bilan birgalikda tanishib boramiz. Assolatul marduda. Qaytarilgan namoz buning qoidasi bundan avvalgi darsimizda o'tgan moslashgan aniqlovchiga to'g'ri keladi bu haqda to'xtalib o'tirmaymiz bu yerda moslashgan aniqlovchi qoidasi bo'lyapti assolatun assolatu namoz al marduda bo'lsa taqiqlangan man qilingan yoki qaytarilgan degan ma'nolarni bildiradi za ta yamin za ta yamin birga birikma bo'lib kunlardan bir kun degani o'zbek tilida mana shu yerda nega za fatha olib mansub holatda kelyapti degan savol tug'ilishi mumkin bu narsada zorfu zaman qoidasi bor buni hozir birgalikda ko'rib o'tamiz zorfu zaman nima deganda de, vaqtni ifodalovchi biron bir so'z masalan tunda tongda soat uchda bo'lishi mumkin mana shu holatni ya'ni vaqtni bildirmoqchi bo'lsak biz arab tilida vaqtni bildiradigan so'z bilan so'zning harakatini fatha qilishimiz kerak e'tibor bersak katabtu men yozdim ad darsi darsni men yozdim qachon al yavma bugun al yavmaga e'tibor bersangiz mana bu yerda fatha belgisi qo'yilgan zaman belgisi uchun chunki arab tili erob qoidasiga binoan zorfu zaman erobda mansub holatda bo'lishi kerak shuning hisobiga al yavma bo'ldi ya'ni men kunni qachonligini bildirib o'tishim uchun yoki qarang qoraa o'qidi salimun salim o'qidi laylata bo'lsa tunda salim o'qidi yoki ila madrasati atasamia -sa desa e'tibor bersangiz fatha qo'shib aytdim soat sakkizda maktabga bordim deb yoki boraman deb mana shu holatda qachonki biron bir vaqtni bildiruvchi so'z kelsa gapda arab tilida biz o'sha so'zning so'ngini fathalaymiz ya'ni mansub holatga keltiramiz shuning hisobiga zata yavmenda zata zarf zamon bo'lganli uchun mansub ol mansublik belgisi o'laroq fatha oldi zatadan keyin kelgan so'z har doim kasra bilan ifodalanadi zata yamin yoki zaata laylatin bo'lishi mumkin qoida jihatidan xoraja ala bu birikma huzurga bormoq huzurga chiqmoq degani xoraja filn madi ya'ni o'tgan zamon fe'li an nabiy sollallohu alayhi vasallam nabiy sallallohu alayhi vasallam chiqdilar qayerga sohaybatihiy sohaybatun degani sahobalar ko'plik shakl ni ifodalash uchun kelmoqda bu yerda hi bo'ldi e'tibor beramiz ala bu yerda harfi jar harfi jar, harf jardan keyin kelgan ism majrur bo'lishi kerak shuning hisobiga sohaybatun so'zi sohabatin bo'lishi kerak edi lekin sohabatun so'ziga domerun muttasil qo'shilgan ekan ya'ni birikma olmoshi birikma olmoshi qo'shilganda ism bilan birikma olmoshi mudofa izofa vazifasini bajaradi ya'ni sohabatun mudofa hu birikma olmoshi esa mudofa ilahi bo'ladi shuning hisobiga sohabatun agar ala olsa sohabatin bo'lardi lekin tanvin olmaydi Izofa zan izofa bo'lganligi uchun sohabatiy bo'ldi a undan keyin kelgan birikma olmosi ham shunga monand ravishda sohabati hi bo'lib tuslanishi kerak bo'ladi e'tibor beriga ka sohabati hu bo'lishi xato talaffuz jihatdan ham yozma jihatdan ham yozmada belgi qo'yilmaydiyu lekin talaffuz qilayotganda sohabati hu desangiz xato bo'ladi ala bormi ila bormi an bormi harfi jarlar kelsa birikma olmoshi u bo'ladigan bo'lsa hi shakli o'zgaradi ala sohabatii ya'ni nabiy sollallohu alayhi vasallam sahobalarning huzuriga chiqdilar zatayomin kunlardan bir kuni faqolalahum buni o'tdik avvalgi darslarda ham bor ko'rsangiz va ularga -e dedilar ay bu yerda alohida qoida qilib o'tamiz vaqt kelsa hozir ayni vaqt emas bugungi buguncha mana bu zorf zaman bilan birikma olmoshini huga taalluqli joyi yetadi qolganiga qisman to'xtalib o'tamiz hali oldinda ko'plab hikoyalarni mana shu tariqa o'rgansak yanada asta sekin grammatikamiz boyib boraveradi o'qish orqali ayuha bu yerda nido harfi ya'ni o'zbek tilida undovga to'g'ri keladi ya ayuhannas bo'lsa ey insonlar jamoasi bo'ladi iyakum iyakum degani ehtiyot bo'ling ana endi mana shu yerga to'xtalamiz va qanaqa ma'noda kelmoqda bu yerda va nomi arab tilida maful maaida adashmasam bu ismning nasb o'rinlarida keladigan mavzu masalan chiroq yorug'ida kitobni o'qidim desam men arab tilida aytaman hozir ekranda ham yozishga harakat qilib ko'ramiz sekin bo'lsada masalan chiroq yorug'ida kitobni o'qidim desam aytaman qora tu qoratul ketb ay shu vaqtda soat misbah shunda men fatha belgisini qo'yishim kerak bo'ladi e'tibor bering Qara tu men o'qidim al kataaba kitobni va bu yerda maf'ulning belgisi o'laroq kelyapti maf'ulm al misbaha nasib bo'lishi kerak shuni hisobiga ya'ni men chiroq yorug'ida kitobni o'qidim bolar chiroq bilan emas men kitobni kitobni va chiroqni o'qidim ham emas aksincha chiroq yorug'ida kitobni o'qidim shuni hisobiga vani ya'ni bilan hamohang deb tarjima qilsak bo'ladi iyakum ehtiyot bo'ling

ehtiyot bo'ling yoki saroyir shirki bilan hamohang bo'lib qolishdan ehtiyot bo'ling tariqasida tarjima qilamiz mazmunan shuni beradi umumiy qilsak yashirin ha estalik yashirin shirkdan ehtiyot bo'ling ma'nosini beradi va shirka saroyir o'z so'zma so'z tarjima qilsak o'xshamaydi o'zbek tiliga tarjima qilishda qisman bo'lsa ham o'zgartiramiz bu tarjimolikni qoidalaridan biri ana endi izoh berib o'tilyapti va sarair saroir ya'ni saroyir nima degani niyatil inson niyatul niyat inson inson o'zbekcha inson niyati va ma min sarro airu degani e, nima edi o'zidan faxr qilsin shunaqa ma'noni beradi amalidan uni faxrlantiradigan narsa ya'ni saroyir shunday narsa ekanki insonni niyat qilish va inson o'zining amalidan faxr hissini tuyishi bu qanday bo'ladi masalan oddiy tushuncha inson biron bir sohada faoliyat yuritadi va o'sha sohada yaxshi natijaga erishdi va shu yaxshi natijaga erishishdan o'zida faxr hissini tuyadi. mana shu narsa saroyir deyiladi mana shu faxrni tuyishini yana bir sababi insonlar oldida maqtalayotganligini his qilish va insonlar meni maqtasin deya shu ishni qilishi saroyir bo'ladi tshundak o'zbekchada yashirin shirk deb beramiz shuni ya'ni nabiy sallallohu alayhi vasallam ey insonlar jamoasi yashirin shirkdan ehtiyot bo'ling ogoh bo'ling deb bizlarni ogohlantirgan ekan demak qolganini o'qiymiz vaqolu ya'ni deydi va aytdilar ya'ni kimlar sahobalar so'rashdi ya'ni aytishdi ya rasul alloh yaga e'tibor beramiz ya, ya nido harfi agar mudo izofa bo'ladigan bo'lsa izofaning muzof qismi mana shu holatda nido harfidan keyin kelganligi uchun mudof mansub bo'lishi kerak shu hisobiga rasula e'tibor beringla rasula ya rasul Ya Allah'ın Resulü. Və məşrikül sərayir. Yaşirin şirk nə? Fe qala Resulullah sallallahu əleyhi və səlləm. Resulullah sallallahu əleyhi və səlləm aytdılar. Yaqumu rəculu. Yaqumu durmaq, er rəcul insan. İnsan duradı və yusalli və namaz oxuyur idi. Ve yezinu salatahu jahidan. jahidan jiddijahd qilib solatahu namozini solatu namoz u bo'lyapti uning namozi kimga qaratilyapti rojulga qaratilyapti kishi namozini fa yazinu bezaydi ya'ni yanada go'zallashtiradi qachon fa namoz o'qiganda namoz o'qiganida kishi namozini jiddijahd qilib yaxshilaydi ana endi qachon yaxshilashi mumkin deganda galdagi so'z ketadi lima yaroilay nazar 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 qarash degani ro roa fe'li bor shuni yaro shakli fe'li mutori yaro ko'rmoq degani ko'ryapti degani min nazarinas insonlarning nazaridan biri ilayhi unga tushganini ko'rgan vaqtda namozini jiddijahd qilib yaxshilashga harakat qiladi qachonki namoz o'qiganda faka va mana shu narsa shirk sa va mana shu narsa yashirin shirkdir endi umumiy boshdan oxirigacha shu yerga umumiy bitta tarjima beramiz rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilar qachonki inson namozga turar ekan va unga o'zga kishining nazari tushishi bilanoq namozini yanada go'zallashtiradigan ish yashirin shirkdir ya'ni yanada yani go'zallashtirish yashirin shirkdir tushundik a insonlar meni kuzatyapti demak men namozni chiroyli o'qishim kerak degan narsa yashirin shirk bo'lar ekan matnning mazmunida davom etamiz va <laughs> rasulu sollallohu alayhi vasallam rasululloh sollallohu alayhi vasallam yuhaziru yuhazziru hazzara ogohlantirmoq degani yuhazziru ogohlantiradi ogohlantiradilar man kim yuhassinu yaxshilamoq solatahu namozini inson namozini yaxshilashdan ogohlantiriladi keyin umumiy tarjima beramiz ida agar alima bilsa alima iza 'alima bo'lsa bilsa bo'ladi iza agar ma'nosida kelsa o'zi qoida jihatdan ham izadan keyin kelgan so'z femadi bo'lishi kerak mudori ishlatilmaydi bu bilan alima bilsa iza alima bo'ldi anna nima darhaqiqat ilayh insonlar unga qarab turganligini bilsa endi umumiysi insonlar unga qarab turganlarini bilganida kishi namozini yaxshilashidan rasululloh sollallohu alayhi vasallam ogohlantirdilar faiza agar lam yalam bilmasa bularni ko'rib o'tdik asa aha degani asaa yomonlashtirmoq agarda inson kimdir unga qarab turganligini bilmasa sezmasa uni yomonlashtiradi hadan murod namoz nazari tutilmoqda namozini yomonlashtiradi ya'ni tushuncha berib o'tamiz rasululloh sallallohu alayhi va sallam shunday ogohlantirganlarki insonlar kuzatib turganda namozini yaxshilashdan va insonlar kuzatmayapti de namozini qanday bo'lsin yomon holatga keltirib qo'yishdan ogohlantirganlar matnning mazmunidan umumiy shu xulosa kelib chiqadi vajiba bajarilishi kerak bo'lgan narsa shuki an yahsinal insanu va shukio inson namozini faqat robbining roziligi va uning jamoli uchungina yaxshilash vojibdir valanhayaroi endi bundan buyog'iga sekin umumiy tarjima berib ketaveramiz yaxsin hasana yaxsinu degani yaxshilamoq degani ha namoz nazarda tutilyapti li uchun yaro i bu yerda ko'rmoq ma'nosida yuxsini hannas ya'ni e, hannas ya'ni inson allohning roziligi uchun namozini yaxshilashi kerak va insonlar maqtasin yoki yani insonlar yaxshi deb o'ylasin degan ma'noda yaxshilashga emas yaxshilash vojib emas ma'nosi kelib ya'ni insonlarni ko'rish uchun yaxshilash vojib emas aksincha deyilgan va qodiruya va rivoyat qilishlaricha man ahsana mana kim namozini yaxshilasa inson ko'rib ko'rib turibdi meni insonlar kuzatib turibdi degan ma'noda namozini yaxshilasa va insonlar yo'q deya namozini yomonlashtirsa

ha arzimas sanamoq mensimaslik ekan mullisalik va tilka istehanatun bo'lsa va mana shu narsa mensimaslikdir biha tabaraka va taala. Va bu narsa bilan alloh tabaraka va taoloni ham mensimaslik sanalur hikoyaning mazmunidan kelib chiqadigan bo'lsak hikoya o'z o'rnini mana shu yerdan o'z nihoyasiga yetadi Bu olinadigan xulosa shundan iboratki kishi qiladigan amalini insonlar meni maqtasin insonlar meni zo'r deb aytsin degan maqsadda qilgan inson bu xiyonat bo'ladi ya'ni yashirin shirk bo'ladi va bu amalni mensimaslik va alloh tabaraka taoloni mensimaslikka tenglashtirilgan insonlarning roziligi uchun ish qiladigan kishi aksincha inson yaratganning roziligi uchun xolis tarzda qilishi kerak degan xulosa kelib chiqyapti shunday qilib darsimiz ham o'z nihoyasiga yetdi agar video darsimiz sizga mansur kelgan bo'lsa kanalga obuna bo'lishni va ushbu video ostidagi layk tugmachasini bosishni unutmang sababi video darsimiz kengroq auditoriyani jalb qilish uchun bu narsa biz uchun kerak e'tiboringiz uchun rahmat bizdan qandaydir bir xato yoki kamchilik o'tgan bo'lsa izohda yozib qoldiring albatta inobatga olib xatoni to'g'irlashga harakat qilamiz assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh